Bani Murra qabilasiga chopul. Bu qabiladan qasos olmoqqa musulmonlar juda xumor edilar. Chunki bundan ilgariroq Bashir ibn Sa'd qo'l ostida yuborilgan 30 kishilik askarni shular o'ldirmish edilar. Bularning yerlari Xaybar shahriga yaqin bo'lib, Madinadan 5-6 kunlik yo'l edi. Islom askari dushman yeriga yaqinlashib kelgan vaqtda G'olib ibn Abdulloh askarga qarata bir vaz so'zladi. Ey mu'minlar, birinchi so'zim shulki, Alloh amrini mahkam ushlanglar. Ikkinchi so'zim yersa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu safarda sizlarga meni amir qilib sayladilar. Har ishda menga itoat qilinglar, chunki askarlari itoatda bo'lmagan amir aqlidan adashgan. Urush ishida yo'lini topa olmagan, dedi. So'ngra askarni 2-2dan qilib bir-biriga yo'ldosh qildi. Hech kim o'z yo'ldoshidan ajralmasin deb buyurdi. Askarni shu yo'sinda yasagandan keyin kelishib, dushmanni qurshadilar. Amirlari G'olib ibn Abdulloh takbir boshlab, shu barobar butun askar takbir sadosi bilan dushman ustiga hujum qildilar. Natijada dushman askardan bir kishi ham qochib qutula olmay, hammalari qilichdan o'tkazildi. Butun mol chorvalarini o'ljaga olishib, Madinaga salomat keldilar.